بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان ayı rozasını tutmakna bizlerge farz kılgan Allah Ta'ala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı kechalarini bizlerge bedor o'tkazmoqni sunnat kılgan Muhammed Mustafa'ga salavatu durudlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Malumunuz ki bir kança müddetten beri ruhi terbiye barası da kalbine vücudunu, anını paklaş barası da, türlü yaman sıfatlardan kutuluş, paklengen kalbge yakşı bir sıfatlarını kesip kılış, Allah-u Teala'nın hulku bilen hulklanış, bu barada Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı ergeşiş, ve bu kabi bir qancha mavzular bo'yicha suhbat qilib oxir bu yilni oxirgi kunlarida nafsni poklash, ruhni sayqallash ma'lum maqomlarga erishishni samarasi o'laroq yuzaga chiqishi lozim bo'lgan ishlar to'g'risida suhbatni davom ettirib kelyapmiz. Bu borada Alloh subhanahu va taoloning siz bilan biz bandalaridagi haqlari to'g'risida suhbat o'tkazdik. So'ngra musulmon kishilarning o'zlarining din qardoshlari bo'lmish boshqa musulmonlardagi haqlari to'g'risida 3 kun, 3 kecha suhbatlashdik. 30'ga yakın hak doğrusu da yaklaşıp ettik. Bugün sizlerle bu Şinam Mescidinizde ana şu semaralardan bir semara, mazkur haklardan bir hak bulmuş, ota onanın hakkı doğrusu da kolumuzdan kegenice, Allah Subhanahu ve Teala'nın özüden yardım soragan halimizde söz yürütüşke acizane hareket kılamız. Ota-onaning hakları bütün dünyada malum ve meşhur haklardan hisoblanadi. Xususan Müslüman halklarda bu hak doğrusu da kadimden juda ko'p ve xo'p gaplar yürütülgen, talimatlar yo'lga qo'yilgan ve adamlar o talimatlarga ixlos bilan amal qilib kelishgan. Jumladan bizning xalqimiz ham barcha musulmon xalqlar qatori ota-onaning haqlarini yaxshi o'rganib, unga amal qilib, farzanddagi ota-onaning haqqini ado etish bo'yicha boshqalarga namuna bo'lib kelgan xalqlardan hisoblanadi. Alhamdulillah hozirgi kunimizda ham ota-onaning haqqini bilgan, bu haqni sharaf bilan ado etayotgan farzandlar nihoyatda ko'p. Ba'zi bir o'zini bilmaganlar bo'lsa, bu haqni paymol qilgan bo'lsa, otasi onasiga oq bo'lgan bo'lsa, bular juda ham ozchilikni tashkil qiladi va bularni demak o'rnak qilish yoki ortiqcha bir gap qilib hamma yomon bo'lib ketdi, palon bo'ldi, piston bo'ldi deyishga haqqimiz yo'q. Agar o'sha yomonlar bo'lmasa, yaxshilarni qadrini bilish qiyin bo'ladi. Farqlash uchun, ajratish uchun Allohning o'zining hikmatidir. Ba'zi bir holatlarda, nodir bir holatlarda bu ota-ona haqlarini payvon qiladigan nobakorlar, esipaslar, gunohkorlar ham uchrab turishi
ming afsuski bor haqiqatdir. Ota-ona haqlari to'g'risida Allohning oxirgi va mukammal dini, qiyomatgacha boqiy qoluvchi dini, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi dini Islomdagi chalik boshqa dinlarda ta'limotlarda gap so'z kelmagan. Ota-ona haqqi to'g'risida bizning ilohiy dasturimiz Qur'oni Karimda ko'plab oyatlar kelgan. Ikkinchi manbamiz Rasul Akram alayhissalotu vasallamning sunnatlarida juda ko'plab hadisi shariflar kelgan. Shariat ahkomlarida bu haqni alohida ta'kidlab aytilgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'ziga ibodat qilgandan keyin bevosita ota-onaga yaxshilik qilish to'g'risida so'z yuritgan. Va bu kabi ta'limotlar, targ'ibotlar, otaning, onaning haqqini ulug'lash ishlari juda ham yuqori darajada qo'yilgan. Men Imom Husayn ibn Hasan al-Marvaziyning Kitobul Birr va Sila degan yaxshilik va silai rahim degan kitobini katta bir sharh qildim. Ana shu kitobni sharh qilish jarayonida mana shu ota-onaning haqqi mavzui ham alohida ta'kidlangan rivoyatlar bilan keldi. Ana shunda mulohaza qilib, men boshqa dinlarning vakillaridan so'radim. Sizlarning dinlaringizning ta'limotida ham ota-ona haqqida ilohiy kitoblaringizda payg'ambarlaringizning gaplarida va boshqa manbalarda bizga o'xshagan gaplar bormi desam, yo'q deyishdi. Ya'ni bizning islom dinimizda bu ma'no boshqa ma'nolar qatori, mavzular qatori to'la to'kis yoritilgan va bu ta'limotlarga amal qilib, bu amalni baxtini, saodatini, ajrini, savobini topib kelingan. Ana shu e'tibordan ota-onalarning haqlari to'g'risida ko'p gapiriladi, lekin gaplarning ko'pi vaz nasihat ma'nosida, ya'niki odamlarni shu narsaga qiziqtirish ma'nosida bo'ladi xolos. Ilmiy asosda emas. Ilmiy asosda emas. Ota-onani hurmati to'g'risida 2-3 oyat bor, shuni qayta-qayta takrorlanadi. Bitta ikkita hadis bor, u yog'iga qissalardan qo'shiladi-da, otangni hurmat qil, onangni hurmat qilni takror-takror aytiladi. Lekin mana shu ulug' haqlarni ilmiy asosda tartibga solib, qaysi shaklda bo'ladi, qismlari nimalardan iborat va buni hujjati nima, dalili nima to'g'risidagi suhbatlarni men misol uchun uchratganim yo'q. Ana shu ma'noda bugungi suhbatimizda bir oz boshqacharoq odatdagidan gap bo'lsa, sizlarga ajablanarlik tuyulmasligi kerak. Qur'oni Karim, Rasul Akram alayhissalotu vassalomning sunnatlari, hadislari, ulamolarimizning ijtihodlari, ulug'larimizning qoldirgan asarlari asosida ota-onalarning farzanddagi haqlari to'g'risidagi ma'lumotlarni jamlab, tartibga solib, o'rganib chiqiladigan bo'lsa, ota-onalarning farzandlardagi haqlari 3 qismga bo'linadi. Birinchi qism ota-onalarning farzandlardagi ma'naviy haqlari. Moddiy emas, ma'naviy haqlar. Ma'naviy haqlar nimadan iborat? Ma'naviy haqlar farzandlar ota-onaga itoat qilishi, ularga yechirin muomala qilishi, yaxshi so'zlar aytishi, nima desa xo'p deb shariatning doirasida bo'lsa bajarishi, ularni ehtirom, e'zozini qo'ldan kelganicha yaxshilab qilib borishi va shunga o'xshagan ma'naviy otaning, onaning hurmatini, e'zozini, ehtiromini joyiga qo'yish uchun qilinadigan xizmatlar
muomalalardan iborat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va qada robbuka an la ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīman." Robbing hukm chiqardi. Faqatgina o'ziga ibodat qilish haqida. O'zidan boshqaga ibodat qilmaslik haqida hukm chiqardi. Va ota-onaga yaxshilik qilish haqida hukm chiqardi. Ikkovlariga uf dema. Ular seni bittasi yoki ikkitasi qarigan chog'larda seni huzuringda bo'lar. Qanday bo'lsa bo'lsin, ularga uf dema. Ularni jerkima. Ularga doim muloyim so'z ayt. Mana shu yerda ulamolarimiz fala taqullahuma uffin degan jumlani mahkam ushlashgan. Otaga, onaga farzand uf demasin. Uf degani ya'niki ota ona farzandi bilan gaplashib o'tiribdi. Otasining hurmatini joyiga qo'yibdi, onasining hurmatini joyiga qo'yibdi, e'zozlayapti-yu, lekin gapni ichida uf dedi. Shunda deydilar-da, ota ona bolam nimaga uf deyapti ekan, bir boshiga og'ir musibat tushdimikan deb parishon bo'lishi bor. Ana shuni qilmasin. Ya'niki o'zini yuragiga siqilib turganini ham otasiga, onasiga yuk qilmasin. Yoki uf degani ana shu otani, onani gapini yoqtirmasdan uf dedi. Talabini tan olmasdan uf dedi. Shunaqa qilgani yo'q, uf dedi xolos. Shuni qilmagin deyapti Alloh taolo. Ulamolar aytadiki, agar ota-onaga uf deyish mumkin bo'lmasa, undan kattasini hammasi bo'lmaydi. Bo'lmasligi kuchliroq bo'ladi bundan ko'ra. Yo'q deyish, nima deyapsiz deyish, kallangiz joyidami deyish, undan yana boshqasiga borib ketishlar hammasi mutlaqo bo'lmaydi. Ya'ni ufdan ko'ra ular juda katta gunoh bo'ladi. Ana otaning, onaning haqqini bilgan farzand mana shu darajani yaxshi bilib olib, uf deyish mumkin emasligini o'ziga singdirib olib, shuni va undan yuqoridagi hech bir narsani ota-onasiga ravo ko'rmasligi kerak bo'ladi. Otaning, onaning doimo xursandchiligi uchun, rozi qilish uchun harakatda bo'ladi. Chunki hadislarda aytilgan, Allohning roziligi ota-onaning roziligidadir. Kim otasini, onasini rozi qilsa, Alloh undan rozi bo'ladi. Mana shu haqiqatni demak, yaxshi tushunib yetib, barcha ma'naviy narsalarda ota-onaning roziligi, xursandchiligi, ularni duosini olish ma'nosida farzandlar harakatda bo'lishlari kerak. Bu borada sahobai kiromlar, o'tgan azizlarimiz siz bilan bizlarga o'rnak bo'lishadi. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu mu'min musulmon bo'lib, muxlis sahobiy bo'lib, Rasul akram alayhissalotu vassalomga eng yaqin kishilar bilan bo'lgan vaqtida ham onalari mushrika edi. Musulmon emas edi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu borib doimiy ravishda onasiga yalinar edi. Musulmon bo'ling, yaxshi bo'ladi. Islomda xayr bor, baraka bor. Nima desa deb yaxshi yo'l bilan onasini Allohning diniga chaqirar edi. Lekin u odam mahkam turib olgan edi va Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning butun g'am g'ussalari, tashvishlari shu onasini musulmon bo'lmay turganligida edi.
Bir kuni rosa yuraklari g'ash bo'lib, siqilib Rasuli Akram alayhisolatu vasallamdan duo so'radilar. Allohning rasuli, onamning haqqiga bir duo qiling, musulmon bo'lsin, dedilar. Rasululloh ham onalari ham Abu Hurayrani o'zlarini qo'shib yaxshilik bir duoni qildilar. So'ngra Abu Hurayra radhiyallohu anhu uy majlisdan turib uylariga borsalar, uyda onalari joyida yo'q, boshqa joyda suv ovozlari kelyapti. Ya'ni onalarini chaqirsa ma'lum bo'ldiki, onalari musulmon bo'lib islomga kirgandagi g'usl qilishni qilayotgan ekan. Nihoyatda xursand bo'lib onalariga yaxshilik, u kishining xizmati, u kishining hurmatini joyiga qo'yishda bardavom bo'ldilar. Rivoyatlarda keladiki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu har kuni ko'chaga chiqayotganda onalarini huzurlariga kirib, ta'zim bilan Assalomu alaykum onajon. Siz meni kichkinaligimda boqib tarbiyalaganingiz uchun Alloh taolo sizni o'z rahmiga olsin, mukofotini bersin, deb salom berib ko'chaga chiqishga izn so'rardi. Onalari va alaykassalamu o'g'lim. Sen meni qariligimda hurmat qilganliging uchun Alloh taolo senga mukofotini bersin, deb duo qilib qolardilar. Ishini bitirib, ish kunini oxiriga kelib, uyga qaytganda ham Abu Hurayra radhiyallohu anhu dastlab kirishi bilan onalarini huzurida borib ta'zim qilib, yana haligi gapni aytardilar. Onalari ham ertalabki gapni aytib, duoni takrorlar edilar. Har kuni shu edi. Ana Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilarki, kim xuddi shunga o'xshagan ishni qilsa, ya'niki har kuni onasini, otasini oldiga kirib salom berib kirsa, salom berib chiqsa, bu inshaalloh jannatda odamlardan bo'ladi. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasulullohdan keyin ham uzoq yashaganlar, hajga bormasdilar. Odamlar nimaga hajga bormaysiz deb so'rasa, onam turibdi. Men uchun bu kishini ko'rish, salom berish, huzurlarida o'tirish hamma narsa shu. Aytadilarki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu onalari vafot etgandan keyingina haj qilgan. Ana bu qandek buyuk bir odob namunasi ekanligini bilishimiz kerak. Tabiinlardan Muhammad ibn Sirin rahmatullohi alayhi ham onalarini nihoyatda hurmat qilishlari bilan mashhur bo'lgan ekanlar. Onalarini oldiga kirib, salom berib, bir xizmat bormi deydigan bo'lsa, rangi oqarib, oyoq-qo'li qaltirab, nafas olishlari tezlashib, g'alati bir holatga tushib qolar ekan. Bu holatdan bexabar odam ko'rsa, Muhammad ibn Sirinni shogirdlaridan, sheriklaridan nima bu Muhammad kasal bo'lib qolganmi deb so'rashar ekan. Ular yo'q, kasal bo'lgani yo'q, sog'. Onasini oldida tursa, u kishining hurmatidan shunaqa bo'lib qoladi bu odam, deyishar ekan. Ana shunday qaltirab ajoyib bir holatda turganda onalari "Bolam, uni qilgin, buni qilgin" desalar, "Xo'p, xo'p, xo'p, xo'p" deb chiqar ekanda ko'chaga chiqib olib shogirdlardan so'rar ekan, "Nima aytdilar hozir?" deb. "Bunaqa qilasiz ekan, shuni buyurdilar" desa, "Xo'p" deb anaqa qilib ketar ekan. Ya'ni onani e'zozi, hurmati ulug'larimiz, azizlarimizning siymosida shu va shunga o'xshagan holatlar bilan o'z aksini topgan. Ota-onaning haqlarining ikkinchi qismi moddiy haqlar bo'ladi. Ota-ona o'ziga to'q, boy badavlat bo'lsa ham farzand ularni nafaqa bilan ta'minlashi, ularni
ko'ngli tusagan narsani muhayyo qilishi, xizmatlarida doim qoyimu doim turishi talab qilinadi. O'zini o'zi eplab yuribdi-yu, toratiga suv bermasa ham bo'laveradi deyishga birovni haqqi yo'q. Mandan ko'ra otam boyu, bu odamga nima endi deyishni ham haqqi yo'q. Chunki Rasul akram alayhisalatu vasallam bir bola kelib otasidan shikoyat qilganda, "Meni mol-mulkimni olmoqchi otam" deganda, "Anta va maluka li abika" deganlar. "Molni o'zimas, sen ham otayniksan" deganlar. "O'zing ham moling ham otayinikidir" deganlar. Ana mana shu ma'noda farzandlar nihoyatda hushyor bo'lishib ota-onaning bu haqlarini ham qoyil maqom qilib ado etish payidan doimiy ravishda bo'lishlari kerak. Chunki ota-onaning haqqi haligi aytgandek ulug' bir haq hisoblanadi. Farzandlar, musulmon farzandlar doimo bu haqlarni ham sharaf bilan ado etish paydan bo'lishgan, go'zal namunalar ko'rsatishgan. Chunki otaning, onaning haqqi, ulug'ligi shu darajaga yetganki, uni ado etish umuman mumkin emas. Polon-polon ishni qildim, otam bilan onamni haqqini ado etib qo'ydim, bo'ldi endi boshqa ishga mashg'ul bo'laman deyishga bolani haqqi yo'q. Mutlaqo. Agar dunyoni yarimini olib kelib, otasi bilan onasini oldiga to'kib qo'yganda ham, bo'ldi, men otam bilan onamni haqqini ado qildim deyishga bolani haqqi yo'q. Rasul akram alayhisalatu vasallam aytadilarki, farzand bola ota-onasini haqqini ado etishi mumkin emas, imkoni yo'q. Illa otasi yoki onasini birovni quli bo'lib turgan holda topsa-yu, sotib olib ozod qilsa, bu boshqa gap deganlar. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu buyuk sahobiy, katta olim, mashhur zot bo'lganlar, Hazrati Umarning o'g'illari bir kuni Ka'bai Muazzamani tavof qilib yursalar, bir yamanlik odam onasini ko'tarib olib tavof qildirib yuribdi ekan. Tavof qildirib yurib, yo'lda arablarning odaticha duolarni o'qish bilan birga har zamonda bir baytam o'qir ekan. Baytda aytar ekanki, "Men onamni tuyasiman, botalog'iman. Boshqa tuyalar charchasa ham men onamni ko'tarib charchamayman" der ekan. Yamandan ko'tarib kelibdi. 1000 km, qancha 1000 km ko'tarib kelgan, yana Baytullohni ko'tarib aylanib tavob qildirib onasiga haj ibodatini qildiryapti. Yana faxrlanib aytayaptiki, boshqa tuyalar yukini ko'tarib charchasa ham men charchamaydigan tuyaman, onamni tuyasiman men deyapti. Hazrati Abdulloh ibn Umarni unga ajablanib qarayotganligini ko'rib, haligi odam juda mamnun bo'lib ketibdi shekilli-da, tavobni qildirib olib kelib so'rashib, "Aytingchi, muhtaram Abdulloh ibn Umar, men onamni haqqini ado qildimmi shu ishim bilan?" deganda, "Ey ispas, bu qilgan ishing onangni seni tug'yatib bir marta to'lg'oq tortganiga arzimaydi" degan ekanlar. Yamandan ko'tarib kelgan, endi uni oziq-ovqati bor, qarashi bor, nimasi bo'lsa bo'lgan, haj qildiryapti, yelkasiga opishib olgan, o'zicha o'ylabdiki, endi shuncha ish qilganimdan onamni haqqini ado qilgan bo'lsam kerak desa, haligi ulug' sahobiy aytibdilar haligi gapni. To'lg'oq vaqt, bir marta to'lg'oqni bu qilgan ishning o'rnini bosolmaydi. Ana mana shu darajada otaning, onaning haqqi ulug', uni ado etish demak farzandga mushkul ish. Shuning uchun umrbod to'xtovsiz otaning, onaning yaxshiligini qilib, roziligini topib, duosini olish mo'min musulmon farzandni demak burchi, mas'uliyati, majburiyati bo'ladi.
Hattoki ota-ona farzandga zulm qilsa ham, hattoki ota-ona kofir bo'lsa ham. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni o'zida aytib qo'ygan. Va in jahadaka ala an tushrika bi fala tuti'huma va sahibhuma fid dunya ma'rufan. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhuni haqlarida tushgan oyat bu. U kishi 17 yoshli yigit musulmon bo'lgan. Makkada oz sonli musulmonlardan biri. Onasi Makkaning eng zabardast ayollaridan bo'lgan. Uncha-muncha erkaklar ham u ayolga teng kela olmagan. O'g'lini musulmon bo'lganini bilib, kaltaklashni boshlagan. Hatto bo'yraga o'rab, dumalatib, bo'yraga o'rab qo'yib, dumalog'i narsani ichiga olovni qilib, tutunni kirgizar ekan. Bolasining nafasini qistirib, azoblashni bir turi. Yo kofir bo'lasan, yo shunday azobda qolaverasan. Oftobga yotqizib qo'yar ekan. Shunga o'xshagan turli nimalarni qilib ko'rgan. Oxiri bo'lmagandan keyin o'zi chiqib jazirama issiqqa yotib olgan xotin. Sen o'zing onamga yaxshilik qilaman deb maqtanib yurar eding, endi haq bilib qo'ysin. Agar shu Muhammadga kufr keltirmasang, men mana shu yerda suvam tatimayman. Ovqatam yemayman, o'lib ketaman. Odamlar seni onasini o'ldirgan deb gapirib yuradi. Shunda Sa'd ibn Abu Waqqas borib onalariga onajon, turing, buni qilmang. Men bilib qo'ying, 100 ta joningiz bo'lsa, kunda bittadan chiqib tursa ham men dinimdan qaytmayman. Ana shunda Alloh taolo oyatni tushirib, menga shirk keltirishga otang, onang buyruq bersa, itoat qilma. Kofir bo'lma, kofir bo'l desa. Lekin o'shunda ham sohibhuma fid dunya ma'rufa. Bu dunyoda ularga yaxshilik qilib. Ya'ni boshqa dinda bo'lib, mushrik bo'lib, o'sha makkaliklarning butlariga cho'qinib yurib, bolasiga indamasa bu bir gap. Unaqa emas bu, bolasiga azob beryapti. Qiynayapti, dinidan qaytdi, majburlayapti. O'sha majburlashiga ko'nmagan u, lekin baribir yana yaxshilik qilavergan deyapti Alloh taolo. Chunki otaning, onaning haqqi o'sha insonning dunyoga kelishiga sababchi bo'lganligi, emizganligi, katta qilganligi, tarbiya qilganligi haqqi turadi. U mu'min musulmon bo'ladimi, taqvodor bo'ladimi, taqvosiz bo'ladimi, kofir bo'ladimi, nima bo'lsa ham ota, nima bo'lsa ham onaligi bor. Ana shu demak, haqiqatlarni bizning dinimizda juda go'zal tarzda yo'lga qo'yilgan, bunga mu'min musulmonlar doimiy tarzda amalini qilishib kelgan. Ota-onalar to'g'risidagi oyati karimalar, ularning haqlari to'g'risida, ularni hurmatlash, e'zozlash to'g'risidagi ta'limotlar, hadislar, shariatning ahkomlari hammasi doimiy ravishda takrorlanib turadi. Farzandlar sekin-sekin shuni demak amalga oshirib, farzand kamolga yetganda, aqli to'lishganda yana ham yaxshi tushunadi buni. Shuning uchun katta yoshdagi odamlar ota-onasi tirik bo'lsa, juda qattiq hurmat qilishga o'tib qoladi, chunki yetib tushunib yetadi. Juda katta fidokorligini qilishadi. Ana o'shanda ota ona vafot etib qoladi. Afsus nadomat boshlanadi. Yana bir yil tursa edilar, biz bu quvalarida, bu quvalarida, azgina yashab turganlarida falon narsa bo'lar edi degan nadomatlar nihoyatda ko'p bo'ladi. Sahobalarni radhiyallohu anhum davrlaridan xuddi shunaqa bo'lgan. Ana shu nadomatga tushgan sahobalarni sharofati bilan shariatimizda ota-onalarni vafotlaridan keyingi farzandlarga haqlari sobit bo'lgan. Bu haqlar uchinchi turkum haqlar bo'ladi. Ota-ona o'tib vafot etib,
dafn bo'lib qabrga qo'yib chirib ketsa ham baribir bolasida haqqi turaveradi. Bir guruh sahobalar, jumladan Sa'd ibn Ubada radhiyallohu anhu kelib Rasul akram alayhisolatu vasallamdan so'raganlar. Allohning rasuli, biz otamiz, onamizga yaxshilik qilar edik. Endi ular vafot etib qoldilar. Aytingchi, ularga vafotlaridan keyin ham yaxshilik qilishimiz mumkinmi? Degan savolni berganlar. Ana shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam so'rovchilarning holiga, imkoniga, iqtidoriga, tushunchasiga qarab turlicha javoblarni berganlar. Ana shu javoblarni to'plab hammasini bir ro'yxat qiladigan bo'lsak, ota-onalarning vafotidan keyin bolalardagi haqqi degan salloha ostidagi haqlarni ro'yxati chiqadi. Ana shu haqlardan birinchisi farzand, tirik yurgan farzand o'lgan ota-onasining haqqiga duoda bo'lishidir. إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا عن ثلاث صدقة جارية علم ينتفع به وولد صالح يدعو له رسول الله айтадылар ки адам баласы өлсе уни амаллары кесиләди фақат 3 нәрсәдән кесилмейди садақа-и жариядан манфаат бирәдиган илмдан ва дуа кыладыган фарзанддан Ana farzand otasini, onasini yo'qlab duo qilib tursa, otasiga, onasiga o'limidan keyin ham yaxshilik qilgan va ularni haqqini ado etayotgan bo'ladi. Imom Buxoriy rivoyat qiladilar, oxiratda ruhlar jamlangan joyda bir odamni martabasi ko'tarilib qoldi. O'zi ham hayron, hamma hayron. Ruhlar jamlanib turib, u yerda namoz, niyoz yo'q, roza, haj yo'q, hech narsa yo'q, faqat kutish bor. To'planib turibdi, qiyomatni kutishyapti. Qiyomat qoyim bo'lsa, hamma o'ziga belgilangan mukofot yoki jazoni oladi. Bu bittasini martabasi ko'tarilib turibdi. Hayron, hamma hayron, o'zi ham hayron so'rar ekan. Ay robbi ma hada? Robbim bu qanday bo'ldi? O'z-o'zidan martabam ko'tarilib qoldi. Shunda javobiga aytilar ekanki, yorug' dunyoda yurgan farzanding seni haqqinga duo qildi. O'sha duo qabul bo'ldi va bu yerdagi obro'ying ko'tarildi. Ana farzandlar bu narsani nihoyatda yaxshi esda tutish kerak. O'tgan otasini, onasini yo'qlab duo qiladiganlarning eng afzali, ulug'i, yaxshisi namozxonlar. Chunki namozxon banda bir kunda necha marta namoz o'qisa, namozining oxirida duo to'xtovsiz qabul bo'ladigan bir maqomda Allohumma mag'firli va li validayya duosini o'qiydi. Allohumma meni mag'firat qilgin, ota-onamni mag'firat qilib gunohini kechirgin degan. Necha marta o'qsa, shu duo bor. Ota-onaning o'limidan keyin ularga yaxshilikni davom ettirib, haqlarini ado qilishiga sabab bo'ladigan amallardan yana biri ota taraf, ona taraf qarindoshlarga yaxshilik qilish, sila-i rahim qilish. Rasulullohning hadislarida shu narsa juda ko'p kelgan. Ota o'tib ketdi, ona o'tib ketdi. Farzand ota-onasiga o'limidan keyin yaxshilik qilmoqchi, ularning haqqini ado qilmoqchi, demak, qarindoshlariga sila-i rahim qilsin ekan. Amaki, ammalari, tog'a, xolalari, ularga bog'liq kishilar, umuman sila-i rahimga haqdor kishilarning hammasiga sila-i rahim qilsa, yaxshilik qilsa, xizmatini qilsa, roziligini topsa, duosini topsa, olsa, xuddi ota-onasiga yaxshilik qilib duosini olgandek bo'lar ekan. Ota-onani orqasidan yaxshilik qilib, ularni oxiratdagi maqomini yuksaltiradigan, haqlarini ado etadigan yana amallardan biri otaning do'stlari, onaning dugonalarini hurmatini qilish. Chunki ota bu dunyoda o'sha do'stni ko'rsa xursand bo'lar edi.
ona bu dunyoda tirik bo'lganda dugonasini ko'rsa xursand bo'lar edi. Demak, otamning do'sti edi, onamning dugonasi edi deb ularning hurmatini qilsa, roziligini topsa, duosini olsa, ota-onasining ruhi shod bo'ladi. Ha? Ularni oxiratdagi maqomi ko'tariladi, bolasi ularni oldidagi haqqini ado etgan bo'ladi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu katta olim bo'lganlari uchun safarga chiqsalar katta guruh odam birga chiqardi shogirdlari. Sahroda ketayotib shunaqa bir sahroni odamini ko'rib qoldilar. Ko'rib qolib hurmat qilgan, bir rivoyatda tushib borgan deydi, bir rivoyatda o'ziga mingashtirib olgan deydi. Xullas choponni yechib kiygizibdi, sallani yechib unga kiygizibdi. Shu atrofida parvona bo'lib qolganda Abdulloh ibn Dinor degan kishi jur'at qilib, "Ay Abdulloh ibn Umar, bu sahroviy bir to'qori odam. Ya o'tkizib yubordingiz-ku, bundan hozirga ham xursand bo'laveradi bular." deganda, "Ey birodarlar, sizlar bilmaysizlar. Mana Rasul akram alayhisolatu vasallamni farzandni otasiga yaxshilik qilishlaridan bir turi otasini do'stlariga yaxshilik qilishidir" deganlarini eshitganman. Bu siz to'pori deyotgan odamning otasi meni otamni og'aynisi edi degan. Ana mana shu ish ham ota-onani o'limidan keyin hurmat qilish, ruhini shod qilish, haqqini ado qilishni bir turiga kirar ekan. Yana Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarida kelgan narsalar, ota-ona vafot etgandan keyin birovlar bilan qilgan ahdnomalari qolsa, shuni farzand bajarib qo'yish. Bir shartnoma qilgan, va'da bergan, bajaradi. Muomalasi bor, bitmay qolgan, qilib qo'yadi. Demak, otasi onasini bitmay qolgan, ahd bergan, va'da bergan, shartlashgan narsalarini o'rniga qo'yib bajarib qo'yish ham, demak, farzandni ota-onani vafotidan keyin burchlaridan hisoblanadi. Ularni ruhini shod qiladi. Ularni doimiy ravishda, demak, haqlarini ado qilib borishdan bir buyuk ishlardan biri bo'ladi. Musulmon ummati o'zining avvalgi kunidan bugungi kunigacha doimiy ravishda ittifoq qilib, ixtilof qilmay kelayotgan narsalardan biri o'g'il, qiz farzandlar sadaqa qilib, savobini ota-onasiga bag'ishlasa, uni yetishi, ota-onaga xizmat bo'lishi ota-onani oxiratini obod bo'lishiga sabab bo'lishidir. Rasul akram alayhisolatu vasallamning huzurlariga kelgan mashhur sahobalardan Sa'd ibn Ubada radhiyallohu anhu aytganlar: "Allohning rasuli, men onasiga eng ko'p yaxshilik qiladigan farzandlardan edim, ammo endi onam vafot qildilar. Aytingchi, u kishiga o'limlaridan keyin ham yaxshilik qilishim mumkinmi?" deganlarida sadaqa qil deganlar. Sa'd ibn Ubada radhiyallohu anhu: "Allohning rasuli, siz guvoh bo'ling, Madinadagi xurmo bog'im onamning nomidan sadaqa bo'lsin" deganlar. Butun boshli bog' sadaqa. Ana o'sha bog'dan insonmi, hayvonmi, qushmi, qurt qumisqami manfaat topsa, savobi to'g'ridan to'g'ri Sa'd ibn Ubada radhiyallohu anhuning onalariga boradigan bo'lgan. Bir muddat o'tib yana shu savolni berganlarida Rasululloh yana sadaqa qil deganlar. U kishi o'z hisoblaridan bir quduq qazib, shirin suv chiqarib, quduq onamning nomidan sadaqa deganlar. O'sha vaqtda boshqa millatlar suvlarga ega chiqib olgan, kim bir cherak suv olsa ham pulini olar ekan. U kishi butun boshli quduqni xalqqa sovg'a, hadiya, xayriya, faqat savobi onamga tegsa bo'ldi dedilar. Ana u quduqni suvidan insonmi, hayvonmi, qushmi, qurt qumisqami ichib manfaat olar ekan, savobi to'g'ridan to'g'ri Sa'd ibn Ubada radhiyallohu anhuning onalariga boradigan bo'ldi. Ana shu shaklda vaqf ishlarini qilish yo'lga qo'yildi. Xayriya ishlarini ko'pchilikka manfaat beradigan sadaqa-i joriyalarni qilib, u ko'prik qilish bo'ladimi, yo'l tuzatish bo'ladimi, ariq qazib suv chiqarish bo'ladimi, masjid madrasa qurish bo'ladimi, nima bo'lsa bo'lsin, ommaga manfaat beradigan ishlarni qilish yo'lga qo'yilgan. Bizlar ham ana shu narsalardan o'rnak olishimiz, ota-onamizni orqalaridan savob yuborish niyatida sadaqalarni bevo bechoralarga, muhtojlarga, kam ta'minlanganlarga qilib atasak, inshaalloh yetib borishi bor,
bu büyük bir hakikattir. Allah subhanahu wa ta'ala barchalarimizni, ota-onalarimizni hurmatini qilib, haqlarini ado etib, roziliklarini topishimiz va ularni roziliklari yo'lidan Allohning roziligini topishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin. Bizning dinimizda farzand uchun, kelajak avlod uchun qayg'urish, uni tashvishini qilish, uni haq huquqining himoyasi hali farzand dunyoga kelmasdan avval boshlanadi.